Assalomu alaykum, Ahmadjon o'z kanalining ashaddiy obunachilari. Obunachilar, bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani Arzonchilar, O'ptimchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'iga yetib kelganmiz. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga payshanba, 14-may 2026-yil. Xudo xohlasa, bugun biz Tojoy akamizni qo'y fermalariga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum, Tojoy aka. Ahmadjon, tuzukmisiz? Rahmat. Vaziyat yaxshimi? Charchamang. Bugunga 5 5 5 paytda qo'yimiz bor. Hamma zotga chiqargan. Hammasini, Xudo xohlasa, pullarni yengil qilib beramiz. O'tgan safar qo'ygan qo'ylarimizni 3 ta 4 tasini sotdik. Gap yo'q aka, rahmat. Hop, obunachilar, Xudo xohlasa, Tojoy akam qo'ylarni narxini sindirib beryaptilar. Bugun ham, Xudo xohlasa, вообще zo'r qilib chiqarib beraman deyaptilar. Birinchi partiyamizga qo'chqor, haqiqiy go'zalidan. Bu qo'chqor kasaklarini baquvvatligini qaranglar, oyoqlari haqiqiy stakan tuyoq. Разрез lari ham bor, hurmatli obunachilar, oyoqlari ham haqiqiy stakan tuyoq, baquvvat oyog'idan. Mana buni горбонос lari. Yosh oyligi qanaqa, Tojoy aka, buni? Yosh o'ylagan eshakka endi chiqdi, Ahmadjon. Mana, hurmatli Eshakka obunachilar, endi chiqyapti. ikkitishga chiqdi. Yangi ikkitishga chiqdi. To'shlari, oldi oyoq kiyimlarini qaranglar, hurmatli obunachilar. To'shini. Go'zal ekan haqiqiy. Mana yunglari olib qo'yilgan, tayyor. Mana yelka kengliklari ham haqiqiy keng, hurmatli obunachilar, mana. Haqiqiy qo'yga ishlashlariga, yeb ichishlariga garantiyasi bor, a, Tojoy aka? Hammasiga bir hafta javob. Bir hafta garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Hop, mana, hurmatli obunachilar. Qo'chqor gapdan like bosib ketasizlar. Hop, buni bo'ladigan narxida, Tojoy aka, videoni ko'p cho'zmaylik. O'lchab ko'rsatib Ya, berdik, bo'yi qolib narxini ketdi. aytamiz. Obunachilar. Hop, mana hozir bo'yini o'lchaymiz, a. Obunachilar, mana qo'chqorni bo'yi, yerdan balandligi, hop, mana o'zlaring ko'rib olinglar. Tojoy aka, 90 ekan. 85 plyusga olishaveradi. 5 plyus bo'ladimi? Ha, 85 plyusga olishaveradi. Ha. Gap yo'q, Tojoy aka, lekin. 85 plyusga olishaveradi. Hop, hurmatli obunachilar, mana 85 plyusga olishaveradi deyaptilar. Hop, 90 chiqdi qo'ydi bo'yi, lekin haqiqiy kasaklardan baquvvat ekan, hurmatli obunachilar. Qaranglar, qo'chqor. Go'zalini, tozasini olib boqaman degan obunachimiz uchun вообще ideal bo'ladigan variant. Buni dumbalarni qarang, hurmatli obunachilar, mana. Stakan разрез lari ham bor, hurmatli obunachilar. Oyoqlari ham stakan tuyoq, haqiqiy baquvvat oyog'idan. Bo'yinlarini qaranglar, bo'yinlari ham haqiqiy baquvvatidan, hurmatli obunachilar. Kallalari, yuzlari ham tiniq, hurmatli obunachilar. Mana qo'chqor qarang. Qulog'i ham haqiqiy o'ziga yarasha bor, hurmatli obunachilar. Mana. Buni bo'ladigani narxida, Tojoy aka, narxini ham chiroyli qilib chiqarib bering. Bo'ladigan qilib ayting. 9 million so'm Samarqandga доставка sini qilib beraman. 9 million so'm. 9 million so'm Samarqandga доставка sini qilib beraman. Ahmadjonni kanalidan desa, hayini ham qilib beraman. Hayrini ham qilib berasiz. Hayini ham qilib beraman. Gap yo'q, Tojoy aka. Kanalga bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, hurmatli obunachilar, Tojoy akam qo'ylarni narxini sindiradi deyman-u. Xudo xohlasa, biz yo'masa keyingi partiyaga o'tamiz. Ketdik, Tojoy. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham qo'chqor haqiqiy gulidan chiqdi mana. Oq yuzidan olib boqaman degan obunachilarimiz uchun qaranglar. Yuzi ham oq yuz. Yosharligi qanaqa, Tojoy aka, buni? Yoshlar boshini ko'rsatib ketadi. O'ta shaxs. Реальный bo'ladi, obunachilar, bilasizlar, mana. Qo'zi ekan, hurmatli obunachilar, hali qo'zi jonivor. Mana yunglari olib qo'yilgan, tayyor. Olib borib yemini berib tursalar, Xudo xohlasa, ekitishga o'tgandan keyin qo'shaman desalar ham bo'ladi, hozir qo'shaman desalar ham, Xudo xohlasa, evlaveradi, Tojoy aka. Ha, bemalol, bexavotirjon. Obunachilar, Ishlashlar qo'chqor zo'r. qaranglar. Oyoq kiyimlari, dumbarasi, bizlarga o'zlaring bitta bahoni berib ketasizlar. Dakansa разрез degani shunda, hurmatli obunachilar. Oyoqlari ham stakan tuyoq, kassaklar baquvvat, to'shlari ham haqiqiy go'zal, oldi oyoq kiyimlari ham go'zal, hurmatli obunachilar. Mana. Tamom, Qirg'izistonni Yuzlari qo'yi. oq yuz. Xudo xohlasa, Qirg'izistonni qo'yi. Qirg'iziston. Qirg'iziston qalasidan o'tgan mana qo'yi. Mana, hurmatli obunachilar, mana Mana baldaqlari. Tamg'alari ham bor ekan mana. Hop. Qo'chqor haqiqiy go'zal ekan. Buni bo'ylarini bitta o'lchab ketaylik. Bo'ldi, qo'ylarni o'lchab. Mana, obunachilar, mana yerdan balandliklari, mana o'zlaring ko'rib olinglar. Hop, mana 86 ekan, Tojoy aka. 85 ga olishaveradi buni ham. 85 ga olishaveradi. Qo'yib qo'ysa, mana shu qo'ydi uzunligini. Hurmatli obunachilar, mana uzunligini ham bitta Janrab, o'zlaring ko'rib uzunligini. qo'yinglar mana. O, mana. Boshidan mana, hurmatli obunachilar. 90, hurmatli obunachilar, qo'ydi uzunligi 90 ekan, Tojoy aka, haqiqiy go'zal ekan, lekin bu oyoq kiyimlariga qaranglar, hurmatli obunachilar, dumbarasizlari ham dakansa. Yunglari olib qo'yilgan, yelka kengliklari ham haqiqiy go'zal mana. Yelkalarini ko'rsatib qo'ying qo'chqorni. Bo'yinlari o'ziga kelishgan, hurmatli obunachilar, mana qo'chqor haqiqiy zo'r. Tojoy aka, buni bo'ladigan narxida, videoni ko'p cho'zmaylik, bo'ladigan qilib o'tkazaylik. Narx aytaman, so'ramaysiz. Samarqandgacha доставка sini qilib beraman. Chiroyli qilib chiqarib bersangiz, so'ramaymiz, Tojoy aka. 8 million 800 ming so'm Samarqandgacha доставка sini qilib beraman. 9 million ham qo'ymayman buni. 8 million 800 ming so'mga. Ha, Samarqandgacha доставка si. Samarqandgacha бесплатный доставка si bor. Yeb ichishlariga, qo'yga ishlashlariga garantiyasi bor a qo'yingizda. Bir hafta garantiya bor. Bu tuyoqlarni bor, stakan tuyoq. Stakan tuyoq, hurmatli obunachilar, mana baquvvat. Hurmatli obunachilar, qo'shqorni Qo'y qarang. badallarni qarang Mana Ahmadjon. hali bo'sh, mana olib borib yemni berasiz, lapasi hali ko'p, hurmatli obunachilar. 8 million 800 ming so'mga Samarqandgacha бесплатный доставка si sizni bo'yningizda. Ha, siz Ahmadjon kanalida telefon qilyapsiz, xayrini yo'q. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishadi, Tojiboy aka telefon qilib so'rashadi, o'tib berasiz. O'tib beraman bo'ldi. Xudo xohlasa mana obunachilar, qo'chqorli, lekin haqiqiy go'zalidan, mana oq yuzi, haqiqiy aybi yo'q, ideal variantidan mana, hurmatli obunachilar, dakan sarazlidan, oyoq kiyimlari stakan tuyoq, mana aybi yo'q, hurmatli obunachilar, ideal qo'y. Xudo xohlasa aloqada o'tirasizlar. Biz bo'lmasa keyingi partiyaga o'tamiz. Ketdik. Obunachilar, 3-partiyamizga ham qo'chqorli haqiqiy birinchidan chiqdi mana. Qo'chqorni qaranglar, oq yuzidan. Haqiqiy kasaklardan baquvvat, dumbalari ham o'ziga kelishgan, xudo xohlasa oyoq kiyimlari ham haqiqiy keng mana. Buni stakan tuyoqligiga bitta e'tibor beringlar mana, hurmatli obunachilar, mana. To'shlari ham haqiqiy zo'r, oldi oyoqlarini kengligini qaranglar, hurmatli obunachilar, haqiqiy otga o'xshaydigan variantlar, hurmatli obunachilar. Buni yosh oyligi qanaqa, Tojiboy aka? Yosh o'ylagan shekka endi chiqyapti. Shekka Mana endi chiqdi. hurmatli obunachilar, ikki tishga endi chiqqan variantidan olib boqaman degan obunachimiz uchun haqiqiy ideal bo'ladigan variantidan mana. Qo'chqorni turishiga bitta e'tibor beringlar mana, haqiqiy oyoqlari ham keng variantidan. Stakan tuyoq, yunglari olib qo'yilgan, yelka kengliklari ham keng, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa Qirg'izistondan o'tgan variantidan, Tojiboy aka. Buni o'zingiz bitta ma'lumotlarni beringchi. Qirg'izistonda o'tgan qo'ylar qo'yga ishlashlariga, yeb ichishlariga, hamma o'yga bir hafta garantiya. Bir hafta garantiyasi bor. Garantiya emas, xolos. Hop, mana. Bu metlar, bu metlar ko'rsatib qo'yaylik ha. Gap yo'q mana. Metrli mana, hurmatli obunachilar, mana. O'zlaring ko'rib olinglar, ikki tishga o'tgan varianti mana. Hop, 86. Buni ham 85 plyus olishyapti. 85 ga olishyapti. 85 ga olaverasiz, hurmatli obunachilar, mana. Tojiboy akamda har safar bo'yidan o'tib beradilar mana, hurmatli obunachilar. Nimayaki borganda xursand bo'lsin deydilar-da, Tojiboy aka shunaqami? Mana obunachilar, o'ylanmay aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa qo'ydi idealidan mana, oq yuzidan endi ikki tishga chiqqan variantidan qo'yga ishlashlari garantiyasi bor deyaptilar, hurmatli obunachilar. O'ylanadigan joyi emas, yeb ichishlariga ham bir hafta sinov bor deyaptilar. Xudo xohlasa buni bo'ladigan narxida, narxini ham sindirib bergancha o'zingiz. Narxini Ahmadjon Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishadi. Tojiboy aka chiqdilar deb, xudo xohlasa Narxlar o'ta qulay bo'ladi. like bosishadi, hurmatli obunachilar mana. 8 million 200 ming so'mga Samarqandgacha доставка sini qilib beramiz. 8 million 200 ming so'mga Samarqandgacha доставка sini qo'yamiz, telefon qilmadan ozmon sayli qilib beramiz. Xudo xohlasa mana, hurmatli obunachilar mana. Hop, buni Tojiboy aka kelib ko'raman degan obunachilarimiz uchun WhatsAppdan yoki Telegramdan yozsa, Lakas lakas tashlab berasiz mana, hurmatli Lakasalar obunachilar. tashlab beriladi. Shu aytilgan qo'y boradi, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, bizda unaqa haligi narsa bo'lmaydi mana. Qulog'ida 3 ta Qulog'ida 3 ta teshigi tirtig'i bor bor. ekan. Hurmatli obunachilar, 3 mana. partiyada qo'yimizda. 3-partiyadagi qo'yimiz mana, haqiqiy kelishgan jonivor ekan mana, hurmatli obunachilar mana. Qulog'ida 3 ta teshigi bor variantlar mana, hurmatli obunachilar mana. Qo'chqorli haqiqiy lideri lekin. Hop, mana biz bo'lmasa keyingi partiyaga o'tamiz. 8 million 200 ming so'm dedingizmi? Samarqandgacha доставка sini qilib beramiz. 8 million- ozmon sayini ham qilib beramiz. O'tib ham berasiz. O'tib beramiz. Gap yo'q Tojiboy aka, mayli mana. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. 8 million 200 ming so'mga Samarqandgacha бесплатный доставка si bor deyapti. Ketdik. Obunachilar, qo'chqorni qaranglar, haqiqiy liderdan chiqdi mana. 4-partiyamizga ham go'zalidan, haqiqiy chiroyli variantidan, hurmatli obunachilar mana. Разрез lari ham o'ziga yarasha, oyoqlari ham stakan tuyoq variantidan. Kassaklariga qaranglar, haqiqiy baquvvat mana. Buni yosh oyliklari qanaqa Tojiboy aka? Yosh o'yliqlar mana shekka endi tish kelyapti. Mana obunachilar, endi birinchi tishini to'kibdi. Xudo xohlasa mana. To'shlarini qaranglar, oldi oyoq kenglari ham haqiqiy zo'r. Cholsa qana Tojiboy aka qo'yingiz, ha. Xudo xohlasa haqiqiy go'zal, hurmatli obunachilar mana. Oyoq kenglari ham zo'r mana. Mana buni yelka kenglari qaranglar. Bu juni ham o'zi tiladigan variantdan ekan, shekilli Tojiboy aka. O'z ko'rgan. Mana obunachilar, haqiqiy go'zalidan. Zo'rini olib boqaman degan obunachimiz uchun haqiqiy ideal bo'ladigan variant. Buni bo'yini bitta o'lchab ketaylik Tojiboy aka buni. Mashalloh, qo'chqor lekin haqiqiy go'zal ekan, hurmatli obunachilar mana. Mana yerdan balandligini o'zlaring ko'rib olinglar mana. 86 Tojiboy aka. 85 plyus olishyapti. 85 ga olishaveradi. Gap yo'q Tojiboy aka. Haqiqiy qo'yni narxini sindirib, qo'ylarni bo'yini ham tushirib beryapsiz. Sizga bittadan like bosib qo'yishadi Tojibek aka, haqiqiy. Gap yo'q, mayli. Buni narxini ham bitta o'zini sindirib berachi. Buni 8,5 ga Samarqandgacha dostavkasini qilib beradi. 8,5 million so'mga Samarqandgacha dostavkasini qilib beradi. Samarqandgacha bесплатный ketaveradi. Mana hurmatli obunachilar, mana shu qo'y. Qulog'i ham o'ziga yarasha hurmatli obunachilar mana. Buni kallasi kattaligi uchun qulog'i kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin kelib ko'raman desanglar ham qo'y haqiqiy go'zal. Mana hurmatli obunachilar mana. Qo'chqorga bittadan like bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa. Bo'lmasa biz keyingi partiyaga ketdik. 8 million 500 ming so'm dedingizmi? Mana bitta shu qo'yasini. Mana hurmatli obunachilar, bu 5-partiyamizga. Bu 5 Mana partiya. hurmatli obunachilar, 5-partiyamizga qo'chqor yurishini qaranglar, haqiqiy go'zal edi. Qoramunchoqdan olib boqaman degan obunachimiz uchun go'zal variantida mana hurmatli obunachilar. Qo'chqorni qaranglar. Buni bo'ylari qanaqa Tojboy aka? 85 plyus olish, 90 85 plyus olish. Buni ham 85 ga olishaveradimi? Gap yo'q Tojboy aka mana. Qo'chqorni haqiqiy go'zal edi. Mana. Oyoqlarini qaranglar, haqiqiy stakan tuyoq variantida. Yunglari olib qo'yilgan toza mana. Razrezlari ham o'ziga yarasha, oyoq kiyimlari ham haqiqiy zo'r hurmatli obunachilar mana. Mana qoramunchoq ishqibozlari uchun Tojboy aka bu. Haqiqiy go'zalidan mana obunachilar qo'chqorni qaranglar. Tim qorasidan olib boqaman degan obunachimiz. Bo'ladigan narxida Tojboy aka video cho'zilib ketyapti. Oxirida Oxirida bitta chiroyli qilib chiqarib bering mana. 8 million so'mga Samarqandgacha dostavkasini qilib beraman qo'y. 8 million so'mga Samarqandgacha bесплатный dostavkasi. Yosharligi qanaqa edi buni? Mana yosh elliklar mana mana endi. Yosharligini bitta ko'rsat mana. Hali shu yerga chiqmagan mana. Qo'zi jonivor, hurmatli obunachilar mana hali qo'zi ekan. Oborib buni hali ancha tarbiyalasanglar, xudo xohlasa 1 metrdan o'tadigan variantlar, hurmatli obunachilar mana. Qo'chqorni endi aniq ko'ringlar. Bo'yni Metrni bitta 85 plyus olish dedik mana. Mana. Realniy bo'lsin bitta ko'rsatib qo'ying. Jana qo'lga tushib qoldi, juda sal ho'kka kirdi, shunga o'xshagan yo'q edi. Ha, mana hurmatli obunachilar. Yerdan balandligi 90 ekan. Gap yo'q Tojibek 85 aka. plyus olish. 5 o't berdingiz. Gap yo'q Tojibek aka. Like bosib qo'yishadi. Xudo xohlasa kanalga obuna bo'ling. Mana. Samarqandgacha dostavkasini qilib beramiz. 8 million so'mga Samarqandgacha bесплатный dostavkasi bilan yetib boradi. Tim qorasidan olib boqaman degan obunachilarimiz uchun. Bozorda ham bermaydi Tojibek aka. Bozordan 500 ming, 600 ming arzon qo'yapsiz. Gap yo'q lekin obunachilarimiz maza qilsin. Xudo xohlasa o'ylanmay aloqa chiqarasiz, hurmatli obunachilar. Tojibek aka bo'lmasa biz videoni tamomladik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Siz chorvangizga baraka bersin Tojibek aka. Alloh barakasini bersin.